Vaksina qanaqa vaksina? Mana virusni tojdor qismi bor. Tojdor qismida 3 ta katta-katta osili bor. Tojdor qismida va shu tojdor qismida bitta kichkina, juda ham kichkina reseptor domeni bor. Bu agar katta virus desangiz, bu virusning 10 mingdan bir qismiga ham to'g'ri kelmaydigan kichkina o'sha reseptor domeni serial hujayralarga o'tirib, yopishib zararlantirishga yordam beradigan qismi va juda ham muhim qism bu. Butun mana shu koronavirus va gripp kasalliklarini kelib chiqaradigan viruslarga umumiy xos bo'lgan bir qism. Bu qism xuddi bir sharchaga, kichkina sharchaga o'xshaydi, nuqtachaga o'xshaydi va bu o'zicha birorta antitela ishlab chiqarmaydi, zararsiz. Agar organizmga bu tushadigan bo'lsa, o'zi yakka tushadigan bo'lsa, hech qanaqa zarar keltirmaydi, uni sezmaysiz ham. Xuddi qoningizga albumin oqsilini qilgandek o'zingiz his qilasiz. Bu yordamchi ham bo'lishi mumkin. Lekin mana Xitoy fanlar akademiyasidagi olimlarimiz, hamkorlarimiz shunday bir yangi kashfiyotga qo'l urishdiki, agar shu oqsilni dimerizatsiya deydi fanda, ikkita sharikni yoki ikkita nuqtachani bir-biriga ulab sulfid bog'lari orqali shunday bir genlar injeneriyaga asoslangan rekombinant bir oqsil yaratilsa, bu yuzlab baravar ko'proq insonda antitelalarni hosil qilishga beryapti. Buni universalligi shundaki, bu nafaqat COVID turidagi viruslarga, balki o'sha MERS, SARS tipidagi gripp, umuman o'tkir respirator kasalliklar chaqiruvchilariga ham universal ta'sir qiladigan vaksina. Va yana bir marta aytmoqchimanki, buni xavfsizlik darajasi boshqa vaksinalardan ancha yuqori hisoblanadi. Hatto bo'layotgan muloqotlarda ko'ryapmanki, biz quyonga aylandikmi, biz endi tajribaga aylanamizmi, oldin o'zi hukumat vakillari o'zi amalga oshirsin degan narsalar, man to'g'ridan to'g'ri aytyapman. Hech kim quyon tajribasini quyon qilib tajriba o'tkazmoqchi emas, lekin biz vaksinani olib kelishimiz kerak bo'lsa, albatta sinovini o'tkazishimiz kerak. Bundan bir xavotirga tushadigan joyi yo'q. Bu vaksina bo'lmasa yoki boshqa vaksina bo'lsa ham, O'zbekistondagi aholimizga qo'llashdan oldin buni biz tekshirishimiz kerak. O'zimni oilamga, o'zim bola-chaqalarimga, o'zimni qarindosh-urug'larimga shu narsalarni ham ravo ko'ramanki, mutaxassis sifatida buni juda ham qattiq o'rgandim. Texnologiyani xaridorlari juda ham ko'p, men sizga aytaman, xaridorlari ko'p va mana shunday bir pandemiyada 7 milliarddan oshiq aholi bo'lgan bir sharoitda hammaga bu vaksina yetmaydi.